Pandemiya bilan bog'liq vaziyat tobora og'irlashib bormoqda. Bunday sharoitda barchamiz karantin qoidalariga qat'iy amal qilishimiz, doimo niqobda bo'lishimiz lozim. Xo'sh, bunga nechog'li amal qilyapmiz? Jizzax shahrining aholi gavjum joylari, savdo rastalari hamda markaziy maydonlarda aholining karantin qoidalariga qay darajada amal qilayotganligi o'rganildi. Afsuski, ba'zi bir yurtdoshlarimiz karantin choralariga beparvo qaramoqda. Jumladan, jamoat joylarida tibbiyot niqoblarini taqmaslik va yakka tartibdagi tadbirkorlar tomonidan sanitariya talablariga rioya qilmaslik holatlari uchrayapti. Mas'ul idoralar vakillari bilan hamkorlikdagi o'rganishlarni bu gal Jizzax shahrining Xalqobod va Zilol mahallalaridan boshladik. Ko'chaga chiqqan aholi orasida tibbiy niqobsiz yurganlar, antiseptik vositalarsiz do'konlarda savdo qilayotganlarga guvoh bo'ldik. Ikkinchi ma'lum joylarga to'g'ri bo'lsa, ilk turdagi modda ikkinchi bandiga asosan, ikkinchi qismiga asosan ma'lum bo'lgan rasmiylashtiramiz. Bunda 20 akkadan 30 akkadgacha. Niqobsiz, agar 5 akkadgacha jarima. Ana endi haqiqiy talab qo'yib yotibsiz, shunda bu majburiyatingizdan bajarishingiz kerak. Tasvirga olish ishlarini maishiy savdo do'konlarida davom ettirdik. Ushbu tadbirkorlik subyektlarida ham ahvol yaxshi emas. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu obyekt mahallada joylashgan qurilish mollari sotiladigan bozor. Tezkor reyd davomida shunga guvoh bo'ldikki, bozorda tadbirkorlar hech qanday tibbiy niqoblarsiz aholi bilan bevosita muloqot qilishmoqda. Bu yerda mazkur tartib qoidalarini buzgan fuqarolarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar tuzildi va ularga tegishli tartibda jarimalar solindi. Fuqarolarga doimo tibbiy niqobda yurishlari, antiseptik vositalardan foydalanishlari, karantin qoidalariga to'liq amal qilishlarini so'rab qolamiz. Mutasaddi xodimlarning bu kabi reyd tadbirlarini o'tkazishdan maqsad aslida fuqarolarni jarimaga tortish emas, balki aholi o'rtasida bugungidek tahlikali sharoitda o'zi va boshqalarning salomatligini saqlash uchun karantin qoidalariga rioya qilishning nechog'lik muhimligini targ'ib qilishdir.